Tushum kelishigi. Assalomu alaykum aziz o'quvchim. Bugungi grammatikamiz eng qisqa va eng oson grammatika, ya'ni tushum kelishiga, koreys tilida tushum kelishiga ot plus il yoki ril holatida bo'ladi. Ular patchim bor yo yo'qligiga, ya'ni so'zlar undosh bilan yoki unli bilan tugaganligiga qarab qo'shiladi. Bizda esa o'zbek tilida ot plus ni qo'shimchasiga to'g'ri keladi. Demak, bularni ikkita uchta misol bilan mustahkamlab qo'yish imkoniyatiga egamiz azizlar. Birinchi misolimizga e'tibor beramiz. Ommanin yong'oril chuaheyo onam ingliz tilini ril unli bilan tugaganligi uchun ril holatida qo'shildi. Chuaheyo bu yaxshi ko'rmoq. Demak, ikkinchi misolga e'tibor beramiz. Chingunin chegil ilgoyo. Do'stim kitobni o'qiyapti. Uchinchi misolga e'tibor beramiz. Nanin sagvaril mogoyo. Men olmani yeyman. Agar so'z undosh bilan tugasa, ya'ni bizda qisqacha qilib patchim bo'lsa deb belgilab olgan edik. Patchim bo'lsa il holatida qo'shiladi. Unli bilan tugaganda esa ril holatida qo'shiladi. Endi yana o'zingiz ham bir nechta misollar bilan bu grammatikani mustahkamlab oling azizlarim. Keyingi grammatik qoidalar yoki yangi so'zlar mavzularida uchrashguncha salomat bo'linglar.